07 bor ekan. 2012 yil yili. Xo'p. 40 million deyilyapti. Ma'lumotlar bilan ko'rsak, 40 million deyilyapti, 33 ga bermapti. Mana balonlar yangi turibdi. 33,5 ga berilmagan. Shunga qarab balandroq so'rayverasizlar. Mana holati. Ko'rinishi ichlarining yaxshi shart emas. Qizman salonni ko'rsatadigan bo'lsam, salon mana ishg'ol qilingan, mashin chetki mashin. Kino pishin ekan bu oyna ko'targichlari. U mayx ekan lekin salon. Denalar. Tablosi 9000 nima? 91 ming deyiladimi? 9100 deyiladimi? Mana ko'ra olasizlar o'zlaring. Rabegi nechchi buni? 91 ming. 91 ming ekan. Endi buni sotishmayman. Telefon nomerda aytgan. Buni variant qilsa bo'ladimi aytgan? Yo, variant. Narxda? 94 lik nechchi? 99 lik. 711. 711. 5819. 07 bor, 90-yil, 32 million deyilyapti. Savdolashasizlar yana. Mana motor ko'rinishi. Endi aylantirib ko'rsak. Gazi bormi? Metan bor ekan. Mana mana tonirovka qilingan orqa, chiqol qilingan. Bu oldi ham tonirovka qilingan ekan, pul yetsa lekin. Balki dokumenti bo'lishi mumkin. 100 ming kilometr yurgan probegi yozilishi bo'yicha quyosh magnitofoni bor. Salon yaxshi, chiqol qilingan. Metani bor. 32 degan bilan savdolasa kelishtirib beradi. Telefon nomerda aytaver. 90 lik 523 6007. Balonlar yangi yili 90-yil. 20 million deyilyapti. 80 talik metani bor. Aylanib ko'radigan bo'lsak, mashin metro joyi ko'rinmayapti. Salonni ham qaraymiz. Chiqol qilingan mashinga. Mana chiqol qilingan magnitofoni bor. Hammasi joyida. Skor 5 talik uni biladim. Baram bor ekan, bunda bar qo'yilgan. Buni variant qilsa bo'ladimi yoki faqat naqdmi? Naqdga. Telefon nomeringizni ayting. Ha? 94 lik. 260. 35-38. PUBG Mobile o'ynaydiganlar bormi? Mana sizlar yaxshi ko'rgan mashina mana shu yerda bor ekan. 45 million so'm. 2002 yil ekan narxi, yili. Mashina holati chetki turibdi. Mana balonlari yangi. Dem malon. Komanda bo'lib ketaverasizlar, 4 kishi bo'lib ketaverasizlar. Qayerda lut qilish kerak bo'lsa, mana UAZ. Mana ko'ramiz. Bu bunda naqa yo'q ekan orqada. Sidenalar. Mana oldida bor. Bitta sherik bilan ketaverasizlar mana. Koja ekan. Bugunlar mana saloni. Tepalari ham koja. Aka bunday olinchi? Xo'p. Mashin zo'r kerak. Buni gaz qo'yilgan? Propan. Propan. Telefon nomeringizni ayting aka. 94. 94 lik. 516 04 00. Bu variant qilsa bo'ladimi yo naqdda? 06 bor ekan, 90-yil yili 22 million so'm deyilyapti. Savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Mana motor ko'rinishi, propani bor ekan. Baloni yangi Toyo degan balon qo'yilgan Sakabisga. Men aylantirib ko'rsataman. Ko'rib, mana ichlari
Balonu mazapas kesti oydu. Ayları. Ko'radigan bo'lsak, orqadan. Qarda qo'yilgan, chiqol qilingan. Mana ichlari mana koja qilingan mana bu. Aka bir o'taltirib ko'rsatasizmi? Mana bitta de o'taladim. Ha, bu bilan buring qing, bu bola olaman deyapti. Bu mana yaxshi o'talishlari zo'r. Aka buni variant qilsa bo'ladimi faqat naq? Yo'q, naq. Kelishtirib beramiz aka. Ha, kelishtirib berasiz. Telefon nomeringizni ayting aka. 99 063 92 68 01 03 qilingan motorlar, kuzovlar qarish polni qilingan, 03 qilingan mashina. Holati zo'r deyapti. Mana aybi ko'rinmayapti tashqaridan. Chetki mana balonlari yangi, lassa degan balon qo'yilgan ekan. Mana gert ham qo'yilgan. Gaz baloni bor, zapaska bor. Mana nasosi ham bor. Tezil qolsa. Qo'yma ichlarini ko'ramiz. Chiqol qilingan. Rezini ham bor. Mashina mana bunday ko'radigan bo'lsak yaxshi. Buni nechi qildi? Savdo bo'ldimi? Savdo 18 savdo bo'ldi. 18 bo'ldi. Nechi deyapsiz? 22 aytilyapti, kelishamiz. 22 aytilyapti, kelishtirib beradi. 18 dan balantiga baribir. Undan past o'rib o'tirmanglar. Telefon nomeringizni ayting aka. 91lik. 588 75 99. Mana yili bor. 11 yoki 01 eko bitta mashina chiqib. Nomi shunaqa. Hamma biladi. Motorlari 20 million deyilyapti. 79-yil ekan yili. Xo'p, balonlari holati yaxshi. Endi juda yangi emas, lekin yaxshi. Orqa bagaj chiroyli turibdi, lekin rezinlari bor, taglari. Zapaskasi joyiga, zapaskani joyiga zapaska balon yo'q. Ko'ramiz. Salon. Salon lekin yaxshi turibdi, eshiklari ham qarsillab. Chiqol qilingan, rezini bor. Magnitofonlari bor. Rul qanaqa rul qilingan. Bu savdo bo'ldimi? Savdo bo'ldi, 17 ga. Bermadingiz, 17 ga bermadingiz. Buni variant qilsa bo'ladimi yo'qmi? Yo'q. Naqdi? Naqdi. Nomeringizni ayting. 90 295 90. 07 bor. 20 million deyilyapti. Rangi oq, mana motorlar. Propani bor-a? Ko'rinishi zo'r, baloni yangi turibdi. Altair degan balon ekan. Mana u metani bor ekan. 100 talik. Salonni ko'ramiz. Qo'l qilingan. Mana magnitofoni bor, kolonkalari normal ishlayapti. Buni variant qilsa bo'ladimi? Variant qilsa bo'ladimi? Yo'q. Naqdi? Nomer ayting. 99 lik 776 77. 06 bor, 90-yil, 25 million so'm deyilyapti. Mana motor ko'rinishi. Metan nechtalik? 80 talik metan qo'yilgan. Mana ko'ramiz, aylantirib holat. Tashqi ko'rinishidan zo'r turibdi mashin. Baloni pulti bormi? Pulti bor u. Baloni yangi. Mana orqa danamlari ma'lum bo'lsin. Bagaj mana temir balon ekan. Zapaskasi ham joyida. Tagini ko'ramiz. Tagi ham mana yaxshi turibdi. Bu savdo bo'ldimi aka? Savdo 20 bo'ldi. 22 ga beryapti. 22 ga bermadi. Variant qilsa bo'ladimi yo'qmi? Yo'q,
Çol kılınken maşın salonları cöydüm. Götürüp ağzını kıramız. Kralikçi. Bu bana monitörler koyulken eke maşın. 22'ye vermeken. Şuna harap gavlaşı öresler. Telefon nömerle atın eke. Tamam. Nömer. 99'lik. 541, 96, 93. Mana 06 bor, 86 yil. Cho'tki qilingan mashin. Minadigan qilib qilingan, xarajat qilmaysiz. Balon yangi turibdi. Motor qanaqa? Shu motor yangi qilingan. 03 motor qilingan, yangi qilingan ekan mashin. Motori ham. Hop, aylantirib ko'ramiz. Mana 100 ta alignetani bor. Zapaskasi joyida, andaqalari ham turibdi. Tagini ko'radigan bo'lsak, mana tagi. Ana ichlari. Xo'p, ichini ko'ramiz salonni. Salonga berilgan ekan mehrni hammasi, ana nimalari. Rul, mers rul qo'yilgan. Mejikarlari bor. Magnetofon, ana bu naqa qo'yilgan. O'yinalari. Moshinga mehr berilgan. Çötki kılınken maşın, narkı zor arz edilgen maşın. Bunu variant yumay dedi de? Yok, variant yumay. Pardon, arayan bu. Narkı. Ne bana, ne iş bilgen nasıl olsa? 22 milyon da alırsak. Sağda bu mu adı? Bu ne yaptı? Sağda her kılçı. Neçige vermedi? 19-20'lerge vermediniz ha? Ne mi veririz zaten? 90'lik. 90'lik. 294. 93-91. Şu motorlar lakin yangi qilingan ekanda, bo'lish qilingan mana. Emalni ko'rishlaringiz mumkin.